Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurttoshlar. Hozir e'tiborlaringizga havola qilmoqchi bo'lgan ilk hazil she'rimiz Ichkarida degan film bu. Yaqinda qo'yildi, serial, to'g'rirog'ini aytganda, to'larog'ini. O'shani o'zim ham qiziqib ko'rib qoldim, xotinga qo'shilib. Shunga bag'ishlab bir she'r yozgandim. Ichkarida degan film dahshat ekan. O'ldirguncha bir-birini qaqshat ekan. Sarp degani erkak ekan, halol ekan. U kinoda eng yomoni jalol ekan. O'sha jalol keng to'daga boshliq ekan, yaxshi ham bir pishirgani shashlik ekan. Kavobchidan qo'rqib birov kulmas ekan. Qiymati zo'r g'ijdivonni bilmas ekan. Uni hamma jalol ota deb qo'yadi, kuskovoyni yeshim xonim yeb qo'yadi. U qudratni tiriklayin ko'mganida kim o'ylabdi orqasidan kelib qo'yadi. Bir narsani boyisini bilmay qoldim. O Malak o'lgan seriyasida yig'lab oldim. Tinchlikmi deb uyda xotin xalak bo'ldi, men yig'ladim, Sarp yig'ladi, Malak o'ldi. Yeshim ketib Malak qolsa bo'lmasmidi? Hech bo'lmasa bitta tug'ib o'lmasmidi? Rahmatlining she'rlarimda qo'shkim keldi, she'r yarmida xayolimga jo'shqin keldi. Odamzodni qaratarkan oliy hakam sochlariga suv tegmagan jo'shqin akam Oqsoqlanib bo'lsa ham ko'p chopib berdi, umutni u akasiga topib berdi. Qoyil qolish kerak senga, jo'shqin cho'loq, ammo mani besh ketganim qizil yanoq. Foydasidan adashmadi, bir bo'lsa ham gaplari zo'r, ovozi xir-xir bo'lsa ham. U baxtiga qudrat birdan toyib ketdi, Ahmad boyday u ham reski boyib ketdi. Haqiqatan ham kinoni zo'r ishlabdilar. Oxirida kavobchini ushlabdilar. Kimga kavob, kimga savob, yana kimga qarg'ish kerak? Menga sher, sherlarimga faqatgina olqish kerak.